Assalomu alaykum. O'zbekiston yetakchisining tugayotgan ish haftasi ham odatdagidek jo'shqin va betinim kechdi. Voqealar ko'p bo'ldi. Eng muhimi inson qadrini ulug'lash yo'lida qo'yilgan qadamlarning natijalari tugayotgan haftada ham namoyon bo'ldi. Yana bitta muhim jihat shundaki, inson qadri uchun degan g'oya shunchaki balandparvoz gap emasligi tugayotgan haftaning har bitta voqeasida aks etdi menimcha. Masalan, kuni kecha bo'lgan voqea 17 yozgi paralimpiya musobaqalarida g'alaba qozongan sportchilarimizni va ularning ustozlarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Menimcha, ana shu voqea ham va shu voqeaga sabab bo'lgan katta g'alabalar ham bo'lmasligi mumkin edi agar inson qadri uchun degan g'oya ishlamaganida. Chunki imkoniyati cheklangan sportchilarimizga e'tibor kuchaymaganida edi. Ularning salomatligiga jiddiy qaralmaganida, sport bilan shug'ullanishlari uchun hamma sharoit yaratib berilmaganida, umuman hamma tomonlama qo'llab-quvvatlanmaganida edi. Ya'ni ularning qadri baland ko'tarilmaganida edi, bugungidek g'alabalar bo'lmasdi menimcha. 2017-yildan boshlab hamma sohalarda bo'lgani kabi, xususan sport sohasida bo'lgani kabi paralimpiyachilarimizni jahon musobaqasiga munosib tayyorlash yo'nalishida ham O'zbekiston yetakchisi o'zi ham igna bilan quduq qazigandek mehnat qildi. Soha mutasaddilarini ham ayovsiz ishlatdi. Buning natijasi esa bu galgi paralimpiada ham xuddi olimpiada kabi O'zbekiston uchun tarixdagi eng muvaffaqiyatlisi bo'ldi. 168 ta davlat ichida 13-chi joyni egalladik. Sportchilarimiz 10 ta oltin, 9 ta kumush, 7 ta bronza, jami 26 ta medalni qo'lga kiritishdi. Tugayotgan haftada ana shu mashaqqatli mehnatning totli mevasini O'zbekistonga olib kelgan g'olib sportchilarimizni taqdirlash marosimi bo'ldi. Ularga yuksak davlat mukofotlarini davlat rahbari shaxsan topshirdi va ana shu tantanada mukofotni olganlarga nisbatan mukofotni topshirgan Shavkat Mirziyoyevning o'zi eng ko'p quvongan odam bo'ldi menimcha. Bugungi chiqishimni ana shu quvonchni yana bir marta eslatish bilan boshlamoqchiman. Buning uchun o'sha unutilmas quvonchga guvoh va sherik bo'lgan hamkasbim Mahliyo sinchalak sahifasini taqdim etadi. Mayli, yaxshi gapirishyapmiz. Yaxshi medal oldingiz-ku, asosiysi. Uch karra olimpiada chempioni bo'lish hayajonliroqmi yo prezident qo'lidan mukofot olishmi? Prezident qo'lidan uni olish hayajonliroq. Sababi so'zga chiqaman, shuni hozir uylab tayyorlanib turganman. In the final day of sprint racing, more records were destroyed. Shu Tokioda bo'lib o'tgan chempionatdagida o'sha paytda men yotganmanda, chunki o'sha paytda kumush medal olib kelgan bular qizim. Men ko'rmasam 140 poyezd qo'yadi deb o'ylayman. Yoki men shu jangni tomosha qilmasam, zarbalar yeb qolishidan qo'rqaman. Shu oltin medalni oldi, qo'ng'iroq chalib, xursand bo'lib, ana deb telefon qilyapti. Shu menga o'zi mana shu o'zi baxtda. Hozir aniq aytyapti-yu, sog'lomada boks sport bor, para olimpiada yengiladi dedik. Mana biz maqsad sari chin dildan intilsak, qanday buyuk marralarni egallashga qodirmiz. Menimcha, paralimpiada bu imkoniyati cheklanganlarning musobaqasi emas. Paralimpiada bu imkoniyatlar cheklanmagan ekanini isbotlaydigan bellashuv. Rodasi eng mustahkam insonlar bu imkoniyati cheklangan insonlar bo'lsa kerak. Imkoniyati cheklangan odamlar o'ylaydi, odamlar yomon ko'radi, unaqa o'ylamaslik kerak. Chunki mana harakat qilish kerak, odamlarga qo'shilish kerak. Umuman to'xtab qola olmaymanda men. Hech narsa ish qilmasdan uyda o'tiraveraman. Demak, o'zgarishlarni yaxshi ko'raman, yangiliklarni yaxshi ko'raman. Kimdir avtohalokat yoki qandaydir sabablar tufayli oyog'idan, qo'lidan, har xil jarohatlar tufayli nogironga aylanib qoladi va o'shanga moslashib yashash uchun ham bir iroda kerak bo'ladi. Irodasi parasportchilarni oldindan to'plangan bo'ladi. Imkoniyat cheklangan farzandingiz shu darajaga yetishini o'zi juda ham katta baxt. Ko'proq e'tibor berish kerak farzandga. Serial ko'rish kerak emas, bola bilan shug'ullanish kerak. Telefon o'ynash kerak emas, bola bilan yarim soat vaqtini ajratish kerak. Nimaga qiziqishini,
Uni nimani istashini juda ham katta mehnat yotadi. Matonat, sabr yotadi. Faqat dunyoga keltirish emas, buyog'ini ham, kelajagini ham yaratishga biz mas'ul insonlarmiz. Shunday qo'l bilan ko'rsatadi. Bu chempionda onasi. Kelgusi paralimpiya o'yinlarida umumjahon hisobida kuchli o'ntalikka kirish bosh maqsadimiz bo'lishi kerak. Sportdan tashqari pianino chalishni ham bilar ekansiz. Yana qanaqa talantlaringiz bor? Sekin-sekin ko'rsataman talantlarim. Para yengil atletika bo'yicha juda ko'p bo'ldi medallarimiz. Nima uchun bu darajada O'zbekistonda yaxshi rivojlanib ketdi yengil atletika? Yengil atletikani yaxshi rivojlanib ketishiga bu albatta birinchi o'rinda seleksiya ishlari va yana eng muhim o'rinda bu bizning bosh murabbiyimiz Sardor Abduxaliqov sababchilar. Albatta, bu hammasi hurmatli prezidentimizni paralimpiya sportchilar yaratgan imkoniyatlarini natijasi bu. Bu hammasi hurmat prezidenti, hurmat xalqimizning medallari bu. Har gal charchaganimda, har gal qo'limni siltab tashlamoqchi bo'lganimda ko'zimni yumaman va katta arenada bayrog'imizga qarab qo'limni ko'ksimga qo'yib madhiyamizni takrorlayotganimda va butun arena ortimizdan shu mana shunday tik qarab turganini tasavvur qilaman va bu shu narsa menga kuch beradi. Bu tuyg'uni faqat vatan sevgan odam tushunadi buni. Men asosiy missiyam vatanga xizmat qilish sadoqat bilan. Ota-onam yaxshi sharoit, yaxshi yashashlari kerak. Xudo xolasa mendan doim faxrlanib yurish kerak. Doim meni sharmanda qilmagan, yurtboshi. Va qolaversa mani atrofimda juda ham ko'p insonlar, butun xalqimiz mani qo'llab-quvvatlab, duo qilib turishdi. Los-Anjeles bo'lgan paralimpiya o'yinlarida bundan ko'p medallar qo'lga kiritishadi deb niyat qilaman. Men shunday qizim bilan g'urrlanaman, faxrlanaman. Biz ham faxrlanamiz. Baxt. Rahmat katta. Rahmat. Chiqib rasmga tushishga. Kelgusi yil O'zbekiston ham katta xalqaro sport anjumanlariga mezbonlik qiladi. Yoshlar o'rtasidagi Osiyo va Para-Osiyo o'yinlari keyingi yilda aynan O'zbekistonda bo'lib o'tadi. Bu musobaqalar Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi tomonidan tan olingan 29 ta sport turi bo'yicha o'tkaziladi va ularda Osiyo qit'asining 45 ta davlatidan 3000 dan ziyod sportchi qatnashishi kutilmoqda. Shu munosabat bilan, ya'ni Osiyo va Para-Osiyo o'yinlarini o'tkazish uchun Yangi O'zbekiston bog'ining yonida Olimpiya shaharchasi bunyod etilayotganini yaxshi bilamiz. Va yana bitta ma'lumot ham bizga begona emas. Begona emas-u, lekin negadir shu ma'lumotni ko'pincha diqqat markazida ushlamayapmiz. Bugungacha O'zbekistonda Olimpiya shaharchasi degan inshoot hali bo'lmagan edi. Mustaqilligimizning 33-yiliga kelibgina O'zbekiston ham o'z Olimpiya shaharchasiga ega bo'layapti. Bu juda katta gap va menimcha bu hali boshlanishi. Tugayotgan haftada Shavkat Mirziyoyev ana shu ulkan inshoot qurilishida ketayotgan ishlarni ko'zdan kechirdi. Undan avval esa bu majmuaga eltuvchi Yangi O'zbekiston ko'chasidagi obodonlashtirish loyihalari bilan tanishdi. Uzunligi 11 km, eni 86 metr bo'lgan bu ko'cha bugun eng katta yo'llardan biriga aylandi. Endi shu ko'chaning ikki tomonida milliylikka uyg'un zamonaviy turar joylar, mehmonxona, savdo va xizmat ko'rsatish majmualari quriladi. Sayilgoh va ko'ngilochar maskanlar, piyoda va velosiped yo'lakchalari tashkil etiladi. Davlat boshlig'i yo'l bo'yini ko'kalamzorlashtirish va landshaft dizayni bo'yicha tayyorlangan takliflarni ko'rib chiqdi. O'z tavsiyalarini berdi. Bu yerda ekologiya, sifat va madaniyat uyg'unlashishi lozimligini alohida ta'kidladi. Keyin boya aytganimdek, yangi bunyod etilayotgan ulkan va muhtasham Olimpiya shaharchasiga kirdi. Bu mavzuning davomini hamkasbim Azizadan eshitamiz. Miloddan avvalgi 766 yilda boshlangan Olimpiya qishlog'idagi musobaqalar o'tgan asrdan buyon insoniyatning eng yorqin sport anjumaniga aylanib, millatlar va elatlar kuchini, ruhiyatini, matonatini, qahramonlarini ham birlashtirib keladi. Yirik musobaqalar faqat medallarni emas, o'zidan g'oliblik zavqi va katta xotirani hamda Olimpiya shaharchalarini ham meros qilib qoldiradi. Ilk bor 1924 yilda Parijda Olimpiya shaharchasi qurildi va bu muvaffaqiyatli tajribadan boshlab mezbon shaharlar Olimpiya o'yinlarida sportchilar uchun maxsus yashash va mashg'ulot o'tkazish joylarini tashkil qilish an'anasini boshladilar. Bu keyinchalik standart talabga ham aylandi.
Sidney, Afina, Sochi, Tokyo, London, Los Angeles, Pekin, kechagina Olimpiada shukuhida yashagan Parij. Ular maxsus Olimpiya shaharchalari qurilgan megapolislar ro'yxatida. Ular safiga tez orada yangi Toshkent ham qo'shiladi nasib. Ochig'i Olimpiya o'yinlari tugul, mintaqaviy qit'a o'yinlarini o'tkazish uchun ham davlatlar ko'p bosqichli navbatda turadi. Olimpiya qo'mitalari kurashida mazkur mas'uliyatli va muhim tadbirlarni o'tkazishga salohiyati yetarli deb topilgan davlatlargagina bu imkon beriladi. Tasavvur qiling, mana shu yerda 12 ming kishining olqishlari, qarsaklari, O'zbekiston Respublikasining bayrog'i ko'tariladi, Osiyo Olimpiya o'yinlarining bayrog'i ko'tariladi va davlatimiz madhiyasi yangraydi. 2020 yil 16-dekabr kuni Oman sultonligida o'tgan Osiyo Olimpiya kengashining bosh assambleyasida Toshkent shahri 2025 yil bo'lib o'tadigan 4-chi yoshlar Osiyo o'yinlarini qabul qilishi tasdiqlandi. Ushbu sanadan boshlab O'zbekiston o'z tarixida birinchi bor katta masshtabdagi kompleks musobaqani yuqori darajada o'tkazish maqsadida jiddiy tayyorgarlik ko'rib keladi va bu tadorik shaxsan prezidentning doimiy nazoratida. 2022 yil 9-noyabr kuni Shavkat Mirziyoyev Olimpiya shaharchasi qurilishiga tamal toshi qo'ydi. Siz qush parvozi balandligida ko'rayotgan ulkan inshootlar ushbu tadorikning eng muhim bosqichga kirayotganidan dalolat. Prezident seshanba shoshgohida jarayonni kuzatgani keldi. Ro'parosa bir yildan so'ng yurtimizga Osiyo va Paraosiyo o'yinlarida ishtirok etish uchun qit'amizning 45 ta davlatidan 3 mingdan ziyod sportchi keladi. Bu yerda 12 ming o'ringa mo'ljallangan futbol stadionidan tashqari 2 ming o'ringa mo'ljallangan universal suv sport turlari kompleksi, yana 2 ming o'ringa mo'ljallangan velodrom, xuddi shuningdek yakkakurash va jamoaviy sport komplekslari, 400 o'rinli oshxona binosidan iborat sport kompleksi bo'y ko'rsatib qoldi. Menimcha Olimpiya shaharchasining eng qiziqarli loyihasi bu velodrom. 3 qavatli, 2000 o'rinli. O'zbekistonga, Olimpiya shaharchasiga nega bunday ulkan velosport maydonchasi kerak dersiz? Menimcha bu juda ham kerak. Biz iqtisodiy samarador bo'lgan, ekologik toza bo'lgan transport turini qidiryapmiz va odamlarni shunga jalb qilishni istaymiz. Bu oddiygina velosiped. Velosport madaniyatini rivojlantirish uchun ham mana shunday yirik qiziqarli musobaqalar ko'proq o'tkazilishi kerak. Albatta, infratuzilma bilan birga. Infratuzilmaning boshlanishi keling shu maydonchadan bo'la qolsin. Muzey qayta tiklanish markazi, Olimpiya universiteti, kurash va paralimpiya instituti ma'muriy binolari, shuningdek 15 ta ochiq maydonlar, 2 ta xokkey maydoni, futbol 4 ta tennis korti, 2 ta skateboard maydoni, 2 ta qum ustida voleybol maydoni, shuningdek yengil atletika, basketbol va ekstrem maydonchalari qurilyapti. Qurilish orqali mana 35% bizanikilar qurayotgan bo'lsa, ishchilar ana o'rganadi bu katta-katta konstruksiyalar qurilsa, mana mashinaqa bir ko'tarib turuvchi, to'suvchi konstruksiyalarni ko'z bilan, qo'l bilan o'rganib, shu orqali ertaga tajribaga ega bo'lgan boshqa katta obyektlarga bemalol borib qura oladi. Boshqa quruvchilarga ham namuna bo'lib qoladi bu. Taqdimot bilan tanishar ekan davlat rahbariga hamma masala dolzarb ko'rindi. Musobaqalar uchun zarur jihozlarni hozirdan buyurtma berishdan tortib, ochilish marosimi o'tkazish tartibi, texnik xizmat ko'rsatish, qulaylik, xavfsizlikni ta'minlash masalasiga qadar barcha jarayonlar to'liq raqamlashtirilishi, sun'iy intellekt vositalaridan keng foydalanish lozimligi ta'kidlandi. Bundan tashqari kelajakda bu ushbu inshootlardan foydalanish masalalari, ya'ni o'sha barcha sport tashkilotlari, sport turlari bo'yicha federatsiyalar, sport vazirligi, antidoping, qolaversa o'sha sport akademiyasi barchasi bir yerda mujassam bo'lib turib, biz bu yerda o'sha nafaqat amaliy mashg'ulotlar, balki nazariy mashg'ulotlarni ham birgalikda uyg'unlashtirgan holda tashkil etish masalalari alohida topshiriq sifatida berildi. Ushbu inshootlardan foydalanuvchilarning xavfsizlik masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Bu yerda o'sha situatsion markazlar tashkil etilishi, bundan tashqari o'sha sport tibbiyotiga bo'yicha alohida yo'nalishda topshiriq berildi bu yerda, chunki sport tibbiyoti markazi tashkil etilyapti, sport akademiyasi tashkil etiladi. Yoshlar o'rtasidagi Osiyo o'yinlari 2009 yil Singapurda ilk bor o'tkazilgan. 4 yildan so'ng Nankin shahri mezbon bo'ldi. Keyin esa Shantouda o'tkaziladigan Osiyo o'yinlari COVID sabab bekor bo'ldi. O'zbekiston hisob bo'yicha 4-chi Osiyo o'yinlariga mezbonlik qiladi. Bu qit'a musobaqasi asosiy Olimpiya o'yinlariga o'tish uchun sportchilarga katta tramplin hamdir. Olimpiya shaharchasi qurilishidan asosiy maqsad faqat bir marta bo'ladigan musobaqa emas, deyapti mas'ullar.
bir narsaga e'tibor qaratmoqchi edim. O'zbekiston uchun yoshlar o'rtasidagi Osiyo o'yinlari bu birinchi marotaba tashkil etilayotgan multisport musobaqasi hisoblanadi. Ha, to'g'ri, biz undan oldin Osiyo chempionatlari, jahon chempionatlarini o'tkazib keldik va o'ziga yarasha tajriba orttirdik. Lekin bu kabi yirik musobaqa nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyo davlatlarida ham birinchi marta tashkil etilyapti. Shu nuqtai nazardan o'ylaymanki, biz hozir birinchi marotaba bu o'yinlarni o'tkazgandan keyin kelajakda kattalar o'rtasida Osiyo o'yinlari bor. Albatta, asosiy ustuvor maqsadimiz bu Olimpiya o'yinlarini O'zbekistonda o'tkazishga erishish. Demak, Olimpiya shaharchasidan keyingi maqsadlar aniq. U sportchilar uchun tayyorgarlik bazasi, turistik manzil, aholi uchun bahavo, yashil va innovatsion hudud, sport seksiyalar sifatida xizmat qiladi. Eng asosiy jihati, menga yoqqan jihati, 100 gektarga agar binolar qurilgan bo'lsa, 35 gektarida faqat ko'kalamzorlashtirish ishlari olib boriladi va bundan tashqari suv havzalariga, yashil zonalarga ajratilgan maydonlar ham kam emas. Agar bu infratuzilmadan to'g'ri foydalanilsa, doimiy iqtisodiy samara keltiradigan manzil ham bo'ladi. Tasavvur qiling, faqat Osiyo o'yinlarida 12 ming mehmon, 3 ming sportchi va delegatsiyalar keladi. Erkin hisob kitob qilsam, ular kuniga mehmonxona xizmati, sovg'a salom uchun 100 dollardan pul ishlatgan taqdirda kuniga 1.5 million dollar pul topishi mumkin. Aeroporti bir qadam, mehmonxona yoshxonasi bir qadam bo'lgan zamonaviy shaharchada o'tkaziladigan musobaqalar, musiqiy, madaniy anjumanlar ham ko'payishi aniq. Bu shaharchaga egiz bo'lib, yo'lning narigi betida quriladigan yangi turar joy massivlari esa zamonaviy shaharcha atrofida joylashgani uchun ham talabgir bo'ladi. Qosh qorayguniga qadar prezident barcha binolarning funksional xususiyatlari bilan tanishib, xitoylik quruvchi kompaniya me'morlari bilan suhbatlashdi va ularga tez-tez kelib turish va'dasini ham berdi. O'zbekistonni Olimpiya o'yinlari hamda Paralimpiya o'yinlarida erishgan tarixiy yutug'i bilan muborakbod etishga ruxsat etgan. Rahmat. Men xotirjam. Biz ham O'zbekistonni yaqin do'st sifatida juda faxrlandik. Tashakkur. Turli bir ko'proq gap turaman. Vodiy o'sha hafta deb jinchanglar. Katta rahmat. President is giving us a very great support. They ask us if we need any help. Prezident bizga katta ko'mak bermoqda. U bizdan loyiha uchun biror yordam yoki qo'llab-quvvatlash kerakmi deb so'radi. Ushbu loyiha prezidentning uzoqni o'ylab qilgan qarori. U juda oqillik bilan xalqning farovonligi, sport hamda odamlarning bo'sh vaqtlarini samarali o'tkazish masalalariga jiddiy e'tibor qaratmoqda. Majmua to'liq qurib bitkazilgach, aholi uchun ochiladi. Arxitektor sifatida O'zbekiston xalqi uchun bunday ajoyib ishni amalga oshirish imkoniga ega bo'lganimdan juda mamnunman. Davlat rahbarini bevosita har bir sohadan tashqari aynan sportga alohida e'tibor qaratilishi, u kundalik ravishda alohida sport mutaxassislarini, o'sha murabbiylarni barcha bilan bevosita suhbat qilib, qolaversa ularga zarur bo'lgan barcha shart-sharoitlarni yaratish, ularga g'amxo'rlik qilish, o'sha moddiy texnik bazasini mustahkamlash, barchasi bu davlat rahbari bevosita e'tiborida bo'lganda bu sportchilarni, sport hamjamiyatini baxti. Kutilmalarga ko'ra, bu ulkan loyiha faqat shahar infratuzilmasini emas, odamlarning sportga bo'lgan dunyoqarashini ham o'zgartiradi, menimcha. Shavkat Mirziyoyevning tugayotgan haftadagi tashqi siyosatga oid faoliyatida ham, jumladan, O'zbekistonga tashrif buyurgan Rossiya Federatsiyasi hukumati raisi Mixail Mishustin bilan muloqot qilganida ham, Turkiya tashqi ishlar vaziri, ichki ishlar vaziri va milliy razvedka xizmati direktoridan iborat delegatsiyani qabul qilganida ham O'zbekiston xalqi manfaatiga, demakki, inson qadrini ta'minlashga xizmat qiluvchi masalalar muhokama qilindi. Ichki siyosatda esa albatta inson qadri uchun degan g'oyaning eng baland nuqtasini belgilaydigan voqea bu kambag'allikni qisqartirish ishlarini keyingi sifat bosqichiga olib chiqish bo'yicha davlat boshlig'i tomonidan o'tkazilgan katta yig'ilish bo'ldi. Shu joyda bitta eslatma. O'tgan yilning kuzida Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 78-chi sessiyasida qatnashib nutq so'zlaganida o'sayotgan mamlakat sifatida O'zbekistonning ham achchiq xatolar ustida ishlab orttirgan muvaffaqiyatli tajribalari borligini aytgan edi. Ya'ni paxta qulligini yo'qotish, ishsizlikni tugatish, kambag'allikni kamaytirish bo'yicha O'zbekiston qilgan va qilayotgan ishlarini butun dunyoga aytib bergandi. O'shanda u kamchilikni va muammoni tan olishdan cho'chimaslik jur'atini, matonatini namoyon qilgan edi menimcha. Ochig'i millatlar minbariga chiqqan hamma davlat boshliqlari ham, garchi faktlar hammasidan dalolat berib tursa-da, o'zidagi muammolarni aytkisi kelmaydi. Bu ham mayli yaqin-yaqingacha 2017-yilgacha O'zbekistonning o'zida ham kambag'allik masalasi
taqiq ostidagi mavzu edi. Kambag'allik haqida avvalo Mirziyoyevning o'zi bundan 7 yil avval ochiq so'zlashni boshladi. 2020-yilda esa Oliy Majlisga murojaatnomasida O'zbekiston tarixida ilk marta kambag'allikni kamaytirishni ustuvor vazifa sifatida belgiladi. O'zbekistonda kambag'allikni yengishga bel bog'landi. O'shanda 7,5 million yoki 23% aholimizning topgan tutgani kambag'allik chegarasidan past edi. O'tgan yillarda 3,5 million odamni daromadli qilish orqali 2023-yil yakunida kambag'allik darajasi 11% ga tushdi. Ijtimoiy himoya qamrovi 4,5 karra kengayib, o'tgan yili 12.3 trillion so'm yo'naltirildi. Pensiya va nafaqalar miqdori ham 1,5 barobar ko'paydi. Mahallada kambag'allikni qisqartirish, tadbirkorlik loyihalariga 35 trillion so'm arzon kredit, 7 trillion so'm subsidiya berildi. Mahallalarni obod qilish, bog'cha, maktab, tibbiyot, yo'l, suv, elektr infratuzilmasi uchun 120 trillion so'm ajratildi. Shuningdek, 800 ming aholiga dehqonchilik qilib daromad topish uchun 260 ming gektar yer tarqatildi. O'zbekiston tajribasi shunday bo'layaptiki, faqat ish haqi yoki nafaqani oshirish, kredit tarqatish bilangina emas, balki aholini kasb-hunarga o'rgatish, tadbirkorlikka undash, manzilli imtiyozlar taklif etish, infratuzilmani yaxshilash vositasida kambag'allik kamayishiga muvaffaq bo'linmoqda. Xullas, natija bugun hammaga kundek ayon. O'zbekiston kambag'allikni kamaytirishda katta muvaffaqiyatga erishgan mamlakatlar ichida yetakchi davlatga aylandi va buni butun dunyo tan olayapti. Lekin oldinda hali ish ko'p. Mavzuning davomini hamkasbim G'aybulladan eshitamiz. Kambag'al oilalarning 83% da katta tomorqa bor, lekin ularning 62% da suv, 48% da elektr muammosi mavjud. Yana 50% markazdagi bozorga borishga qiynalmoqda. Odamlarga qancha yordam bermaylik, mahallalar sharoitini yaxshilamasak, kambag'allik qisqarmaydi. Ish izlayotgan kambag'al aholi orasidan tadbirkorlarga ishchi topib, ularni tayyorlab beradigan markaz tashkil qilinadi. Kambag'allikni qisqartirish umummilliy harakatga aylanadi. Bu video selektorda prezident tomonidan qayd qilingan kambag'allikni qisqartirish ishlari bo'yicha mavjud muammolar va ularning yechimiga oid tashabbuslarning ayrimlari xolos. Shavkat Mirziyoyev har safar kun tartibidagi masalaning muammoli tomoniga diqqatni kuchaytirib, ularni bartaraf etish choralariga e'tibor qaratadi. Yig'ilishda davlat rahbari kambag'allikni qisqartirish bo'yicha ishlar ahvoli hamma viloyat va tumanda ham bir xil emasligini qayd etdi. Tuman hokimlari, ularning iqtisodiyot va qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosarlariga bu boradagi faoliyati sustligi bo'yicha qat'iy e'tiroz bildirildi. Hozirda 3-5 million so'mgacha oylik beraman degan korxonalarda 250 mingta vakant bor. Lekin kambag'al oilani 35% ishga layoqatli a'zolarida bilim va ko'nikma yo'q. Bola parvarishi bilan band bo'lgan uchun ishlash xohishi bo'lgan ayollarning 43% bora olmayapti ishga. Kambag'al oilalardagi mehnatga layoqatli aholining 40% surunkali kasalliklar bor. Ular natayinli ishlay olayapti. Topgan pulining 3dan 1i dori davolanishga ketyapti. Kambag'al oilalarning 83% da katta-katta tomorqalar bor, lekin ularning 63% da suv, 48% elektr muammosi bor. Yana 50% markazdagi bozorlarga borish qiynaydi. Bozori yo'q. Sotib olayotgan odam yo'q tomorqasidagi mahsulot. Davlatimiz rahbari kambag'allikka tushish sabablari har xil. Shu bois ularning yechimi ham alohida-alohida bo'lishi kerakligini bildirib, hozirda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha kambag'allikdan farovonlik sari dasturi tayyorlanayotganini ma'lum qildi. Bundan buyon kambag'allikni qisqartirish umummilliy harakatga aylanadi. Butun jamiyatimiz shunga qarshi kurashadi. Allayarov viloyat hokimlari bilan birga 1 dekabrga qadar har bir mahallani to'liq xatlovdan o'tkazib, ulardagi kambag'al oilalar portretini ishlab chiqadi. Kambag'al oila bo'yicha individual dastur bo'ladi. Har bir vazirlikning aniq vazifasi ko'rsatilib, ularga reja qilib beriladi. Allayarov, Mirziyoyeva esa kimni reyestrga kiritish, qaysi oilani bundan chiqarishga javob beradi. Bu ishlarni amalga oshirishda eng katta mas'uliyat tuman hokimlari, sektor rahbarlari zimmasida bo'ladi.
ular har kuni kambag'al oila xonadoniga kiradi. Bu yerdagi sharoitni ko'zi bilan ko'rib, o'zini ularni o'rniga qo'yib ko'rsagina natija bo'ladi. Bir narsani tushunish zarur, odamlarga qancha yordam bermaylik, mahallalar sharoitini yaxshilamasak, kambag'allik albatta qisqarmaydi. Shu bois kelgusi yil mahallalar infratuzilmasini rivojlantirishga barcha manbalardan 1.6 milliard dollar ajratamiz. Bugungi kunda respublika bo'yicha kamida 50 ta ish o'rni yaratgan 9200 ga yaqin tadbirkor bor. Ular yaqinda o'tgan prezident bilan ochiq muloqotdan ruhlanib, ko'nikmasi va xohishi bor 500 ming odamga ish berishga tayyorligini bildirgan. Video selektorda Shavkat Mirziyoyev ana shunday tashabbuskor tadbirkorlar bilan muloqotda bo'lib, kambag'al aholini ish bilan ta'minlash rejalari bilan tanishdi. Bugungi kunda O'zbekistonning 6 ta viloyatida 61 ta filialimiz mavjud bo'lib, 1.5 mingga yaqin ishchi o'rin yaratganmiz. Shunchalik katta imkoniyatlar berildiki, bizni o'zimizni tadbirkorlik burchimizni bajarish maqsadida Savdo sanoat palatasi va Andijon hokimligi bilan birgalikda Andijonda 300 ta elektrovelini tarqatib, o'sha yerda ishsizlarga, ya'ni kam ta'minlangan oilalarga bu narsani tarqatib, ularni ish bilan ta'minlandi va mana Samarqandda ham bizani filiallarimiz bor, 6 ta filialimiz. U yerda ham mana elektr 150 ga yaqin elektroveli tarqatildi. Bu ham o'sha ishsizlarning sonini qisqartirishga o'zini katta hissasini qo'shadi. Undan tashqari bizda ham 50 dan oshuv call centerda xodimlarimiz bor va mana hozir integratsiya qilyapmiz sistemamizni. Bu bilan biz nima qila olamiz? Uyda o'tirib shu call centrimizda ishlashni yo'lga qo'ymoqchimiz. Sizlarni sohalaringizda ham juda ko'p uyda o'tirib ishlashtirsa bo'ladi odamlar. Ana shunga juda katta imkoniyatlaring bor, shunga harakat qilinglarki, ko'proq odamlarni o'rgatib, mana shu sohada jalb qilishlaringizga nima kerak bo'lsa biz yordam ko'makchi bo'lamiz. Ishlaringizda muvaffaqiyat tilaymiz. Ammo bu hali hammasi emas. Prezident bu borada yana boshqa imtiyozlarga ham to'xtalib o'tdi. Hozir sanoatda eng ko'p ish o'rinlari yaratayotgan soha bu to'qimachilik. Tadbirkorlar 2 yil avval tayyor trikotaj, bo'yalgan mato va gazlama korxonalariga ijtimoiy soliqdan berilgan imtiyozni uzaytirib berishni so'rayapti. Agar korxonalar kambag'al aholini band qilsa, o'sha ishchiga ijtimoiy soliqdan imtiyoz yana 3 yilga saqlab qolinadi. Birinchi marta ishchiga deyapmiz, korxonaga emas. Ushbu imtiyoz nafaqat to'qimachilikka, balki barcha sohadagi korxonalarga beriladi. Kambag'allik dunyoning manaman degan mamlakatlarni tashvishga solayotgan muammo. Bu borada Xitoy yaxshi natijalarga erishmoqda. Xitoy qanday qilib kambag'al qishloq xo'jaligi mamlakatdan dunyo bo'yicha iqtisodiy taraqqiy etgan yetakchi davlatlardan biriga aylandi? Ayni paytda Chin yurtida qishloq joylarida qariyb 100 million odam qashshoqlikdan qutulgan. 128 ming qishloq eng qashshoq hududlar maqomidan xalos bo'lgan. Shavkat Mirziyoyev Xitoy tajribasi asosida yerdan 3 xil daromad olinadigan yangi tizimni hayotga tatbiq etish tashabbusini ilgari surdi. Biz 1 yil ichida yana qo'shimcha 50 ming gektar yerni 100 mingta kambag'al oilaga bo'lib beramiz. Ushbu yerlarni endi boshqacha taqsimlaymiz. Ushbu yerlarda kompaniya kooperativ dehqon xo'jaligi tamoyili asosida dehqonchilik va bog'dorchilik tashkil etiladi. Bunda Xitoy tajribasi asosida yerdan 3 xil daromad oladigan yangi tizim qilamiz. Birinchi, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchi va eksport qiluvchi katta kompaniya kambag'al oilalardan yerni ikkilamchi ijaraga oladi. Ikkinchi, yoki yer egalari ulushdor sifatida kooperatsiyaga birlashtirib, kompaniyalardan buyurtma oladi va topilgan daromad ular o'rtasida taqsimlanadi. Uchinchi, har ikki holatda ham ushbu aholi yerda o'zi mahsulot yetishtirib, buning uchun oylik oladi. Ya'ni kambag'al oila o'ziga biriktirilgan yerdan yanada samarador foydalanib, oylik olish bilan birga ijara yoki dividenddan daromad oladi. Dividend degani sotgandan keyin mahsulot. Kompaniya esa bir kontorda bir mahsulot yetishtirib, sifat va tannarxdan yutadi va mahsulot ko'payadi. Bu orqali kamida 200 ming aholini band qilish mumkin. Bemalol qilsa bo'ladi. Aytish joiz, hozirda mehnat bozorida ish beruvchi ham, ish izlayotgan ham yetarlicha. Bu jarayonda ularni bir-biri haqida xabardor qilish muhim. Ayni paytda inson resurslari bo'yicha xususiy kompaniyalar ish beruvchilarga bilim va ko'nikmasi, salohiyati bor kadrlarni topib bermoqda. Prezident endilikda bu tajriba kengaytirilishini va ish izlayotgan kambag'al aholi bandligini ta'minlashga qaratilgan yangi markaz tashkil etilishini bildirdi. Endi Savdo sanoat palatasi huzurida
ishlash istagi bor kambag'al aholi orasidan tadbirkorlarga ishchi topib, ularni tayyorlab beradigan markaz tashkil qilinadi. Allayarov, Mirziyayev, Vahabov markaz orqali tadbirkorlar bilan ishlab, qaysi yo'nalishda qancha ishchi kerakligini o'rganadi. Kambag'al aholi bilan gaplashib, kimni nimaga qiziqishi va ko'nikmasi borligini aniqlaydi. Tadbirkorlar talabiga mos kambag'al oila a'zolarini ishga yo'naltiradi. Malakasi yetmaganlarni tadbirkorlar bilan birga kasbga o'qitib, keyin ishli qiladi. Davlatimiz rahbari aksariyat muammolar yechimi ta'limda ekanligini ko'p ta'kidladi. Shu bois Shavkat Mirziyoyev kambag'allikka qarshi kurashda ham ushbu oilalarda kamida bir nafar oliy ma'lumotli bo'lishi uchun sharoit yaratish zarurligini aytib, muhim tashabbusni e'lon qildi. Har bir kambag'al oilada, ayniqsa xotin-qizlar orasidan kamida bir nafar oliy ma'lumoti bo'lishi uchun sharoit qilib beramiz. Bunda oliygoh, kollej va texnikum talabalarining o'zlashtirish ko'rsatkichlari kamida 80% bo'lsa, ularga keyingi o'quv yili uchun foizsiz ta'lim krediti beriladi. Oliygoh, kollej yoki texnikumga kirishda grant uchun yetarli ballning 80%ini to'plagan kambag'al oila farzandlariga qo'shimcha grant ajratamiz. Bundan tashqari, moliyaviy mustaqil bo'lgan oliygohlarning har bir yiliga kamida 1 milliard so'mlik grant e'lon qiladi. Bu grantlar hisobidan fanlarni o'zlashtirishdan kelib chiqib, kambag'al oila farzandlari kontraktini 20% dan 80% gacha qoplab beradi. Prezident bundan buyon hukumatdan tortib tuman tashkilotigacha barcha bo'g'indagi rahbarlarning kundalik ishi oilalarni kambag'allik sharoitidan olib chiqish bo'lishi kerakligini ko'rsatib o'tdi. Mutasaddilar bu borada nazorat ham, so'rov ham qattiq bo'lishi haqida ogohlantirildi. Bu borada nazorat ham, so'rov ham qattiq bo'ladi. Buning uchun alohida bosh prokuror o'rinbosari tayinladim. Isroil Adhamov ijtimoiy inspeksiya bilan ishlab, har haftada kamida bitta tumanga borib, kambag'al oilalarni reyestrga kiritish va chiqarishning haqqoniyligini o'rganadi. Kambag'al oilalarga berilayotgan mablag'lar egasiga manzilli yetib borishini nazorat qiladi. Yig'ilishda Shavkat Mirziyoyev endi kambag'allikni qisqartirish umummilliy harakatga aylanishini e'lon qildi. Va shundan ham bilsa bo'ladiki, O'zbekiston yetakchisining inson qadri uchun degan g'oyasi mamlakatdagi hamma ishlarning hamma o'zgarishlarning sababini va oqibatini o'zida aks etadi. Xudoga shukr, aholimizning soni 38 millionga qarab ketyapti. 2 yildan keyin 40 millionga yetamiz. Bu juda quvonchli holat, lekin ayni paytda bu juda katta mas'uliyat. Ya'ni, aholimizning ko'payishi bu inson qadrini ta'minlash yo'lidagi ishlar ko'lami yanada oshadi degani. Inson qadri tushunchasi bu xayoliy yoki falsafiy gap emas. Shavkat Mirziyoyev mamlakatda kambag'al bo'lmasin deydi. Odamning dasturxoni to'kin bo'lsin, qishda uyi issiq bo'lsin, bolasi yaxshi maktabda o'qisin, yaxshi kitobni o'qisin, kasal bo'lsa zamonaviy shifoxonada davolansin deydi. Odamlar kasb-hunarli bo'lsin, huquqi va burchini qonundan topsin deydi. Mahallalar obod, ko'chalar xavfsiz bo'lsin deydi. Shularning hammasi odamlarning rozi bo'lishi uchun, inson qadri baland bo'lishi uchun. Lekin shu bilan birga insonning qadrini faqat davlatning o'zi ko'tarib qo'ya qolmaydi. Odam o'zining qadrini o'zi cho'qqiga olib chiqadi. Davlat birinchi qadamni qo'yadi, qolgan qadamlarni odamning o'zi qo'yishi lozim. Boqimanda bo'lib, bersang yeyman, ursang o'laman deb o'tiravergan insonning qadri o'z-o'zidan baland bo'lib qolmaydi. Odam qimirlashi lozim, harakat qilishi lozim, intilishi lozim tepaga. Tepaga chiqish esa o'z-o'zidan bo'lmaydi-ku. Yaxshi yashash osmondan tushadigan chalpak emas. Yaxshi yashash uchun yaxshi ishlash kerak. Menimcha ham sizningcha ham shunday-ku aslida. Ya'ni bu haqiqatni men o'ylab topmaganman. Bu juda qadimgi va doim isbotini topib kelgan haqiqat. O'zbekiston yetakchisi ana shu haqiqat hayotda to'liq aks etishini istayapti. Kambag'allikning faqat pul tarqatish bilan hal qilib bo'lmaydi. Sen kambag'al ekan, mana senga paket. O zaman o'ti bo'ldi. U bilan niyatimizga yetmaymiz biz. Ong o'zgarish kerak, tafakkur o'zgarish kerak, niyat o'zgarish kerak. Odamlarni inontirish kerak, ishontirish kerak, uni ongini o'zgartirish kerak, uni o'rgatish kerak yashashga, yaxshi yashashga. Bironta masalani yechimisiz topshirib berayotganim yo'q. Hammasining yechimi bor. Eng katta narsa temir intizom.
metin intizom bo'lish kerak. Shikoyatga o'rin yo'q, jazo muqarrar bo'ladi. Talab juda qattiq bo'ladi. Bilasizlarmi? Hamma sohada qilish mumkin o'zgarish, lekin inson qadrini eng yuqori darajaga chiqarish bo'yicha umummilliy harakat qilsak, natija biz kutgandek albatta bo'ladi. Yaratgan ham bizga madadkor bo'ladi. Agar mana shu qiynalgan odamni muammosini hal qilsak, yo'limizni ochib beradi. Balo qazolardan bizni saqlaydi. Ana shuni inobatga olib, hammamiz belimizni mahkam bog'lab harakat qilamiz. Xullas, menimcha, endi inson qadrini eng yuqori darajaga ko'tarish bo'yicha mutasaddilar, umuman ijro hokimiyati o'zining nimaga qodir ekanligini ko'rsata olishi lozim. Va o'z navbatida endi biz jamiyat ham boya aytganimdek, bersang yeyman, ursang o'laman deydigan jamiyat emasligimizni isbotlashimiz kerak menimcha. Ana shunday jamiyat bo'lishimiz, ya'ni o'ziga to'q, lalaymagan, o'zi uchun turib bera oladigan, qadamidan o't chaqnaydigan va aqlli, o'qimishli, ilmli jamiyatga aylanishimiz yangi O'zbekiston bo'lishimiz degani. Va ana shunday jamiyatga aylanishning formulasini esa O'zbekiston yetakchisi bundan 15 kun avval mustaqillik tantanasida yana bir karra eslatib o'tdi. Yangi O'zbekistonni barpo etishda asosiy e'tiborni 5 ta ustuvor yo'nalishga qaratmoqdamiz. Bular: avvalo sifatli ta'lim tizimini yo'lga qo'yish, ikkinchisi biznesni rivojlantirish, uchinchisi korrupsiyadan xoli adolatli sud tizimini yaratish, to'rtinchisi sog'liqni saqlash sohasini tubdan yaxshilash, beshinchisi ekologik barqarorlikni ta'minlashdan iboratdir. Xullas, davlat boshlig'i menimcha O'zbekiston uchun hayot-mamot masalasi ham bo'la oladigan 5 ta asosiy yo'nalishni belgilab berdi. Ya'ni sifatli ta'lim, biznesni rivojlantirish, adolatli sud tizimi, sog'liqni saqlash sohasini yaxshilash, suv va ekologik barqarorlikni ta'minlash. Xo'p, nima uchun davlat boshlig'i aynan shu 5 ta yo'nalishni belgiladi? Chunki mamlakatda muammo ko'p. Yechimi uchun esa imkoniyat kam. Jon jahdimiz bilan ishlaganimizda ham cheklangan imkoniyat bilan uzoqqa keta olmaymiz. Hamma ishni quchoqlashga quchog'imiz yetmaydi. Bittada hammasini epla olmaymiz. Hamma ishimiz yakkam dukkam, chalakam chatti bo'lib qoladi. Xo'sh, unda buning yechimi qanaqa bo'ladi degan savolga mamlakat yetakchisi javob qildi. Eng muhim fundamental 5 ta yo'nalishni aniqlab, belgilab olib, hamma kuchimizni asosan ana shu 5 ta masalaga ishlatamiz. Eplab bo'lmaydigan hamma masalaga kuch ishlatib, kuchimizni havoga inom etmasdan, bugungi mavjud imkoniyatimiz bilan eng avval ana shu 5 ta sohani qoyillatib qo'yish haqida gap ketayapti. Xo'sh, nega aynan shu 5 ta soha? Chunki ta'lim yaxshi bo'lsa, bilimli inson ko'payadi. Bilimli odami ko'p bo'lgan xalq va mamlakat hech qachon qoloq bo'lib qolmaydi. Biznes yaxshilansa, xalqimiz boy bo'ladi, jamiyat boy bo'ladi. Kambag'allik kamayadi. Boy ko'paygan mamlakatda hamma sohada yaxshilanish bo'ladi. Umuman, yaxshi hayotga intilish kuchayadi va bunyod bo'ladi. Biznesmen huquqini shaxslar emas, qonun va adil sud himoya qila olsa, o'sha biznesmen pulini chetga olib chiqib ketmaydi, shu mamlakatga ishlatadi. Chetdan keladigan investitsiya ham ko'payadi, chunki ishonch bo'ladi. Keyingi masala, tibbiyotning qanchalik muhimligini hammamiz juda yaxshi bilamiz. Tibbiyotimizning yaxshilanishi ham hayot-mamot masalasi. Endi hammasi yaxshi bo'lsa-yu, ya'ni ilmli bo'lsak, boy badavlat bo'lsak, adolatli tizimda yashasak, salomatligimiz yaxshi bo'lsa-yu, lekin ekologiya dabdala bo'lsa, nafas olishga ilhaq bo'lsak, suv ichishga suvimiz bo'lmasa, yaxshilik tatidimi? Ko'ngilga boylik sig'adimi? Xullas, kuchimizni o'ngu so'lga, bekordan bekorga ishlatmasdan ana shu 5 ta eng muhim sohani yaxshilashga ishlatsak, ishimiz 5 bo'ladi. Bularning hammasi iqtisodiyotni rivojlantirishning O'zbekiston sharoitidagi eng asosiy formulasi. Va ana shu 5 ta yo'nalishning eng asosiylari menimcha bu ta'lim, biznes, adolatli sud. Har qanday mamlakatning o'sishi, ulg'ayishi, kuchayishi ana shu 3 ta yo'nalishdan boshlanadi. Chunki ilmsiz va beaql jamiyat bilan, qo'lidan ish kelmaydigan odamlar bilan, ko'zini pulning yog'i bosgan sud tizimi bilan hech qachon kosamiz oqarmaydi.
Bugun dunyo boshqacha. O'zi aslida doim ham boshqacha bo'lgan, lekin bugungi dunyo ayniqsa o'zgarib ketdi. Biz ertayu kech tinimsiz ilm egallashimiz, aqlimizni oshirishimiz shart. Biz ertayu kech tinimsiz adolatli sudga intilishimiz lozim. Biz ertayu kech tinimsiz iqtisodiyotimiz haqida, biznes haqida o'ylashimiz lozim. Tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan odamlar ko'payishi, mamlakat ichida tinmasdan pul aylanishi, chet eldan ham tinimsiz investitsiya oqib kelishi uchun betinim izlanishda va tinimsiz mehnatda bo'lishimiz shart. Boshqa yo'l yo'q. Dubay ana shunday yo'l bilan Dubay bo'lgan. Singapur shu yo'l bilan Singapur bo'lgan. Ana shu izlanish va mehnatning eng oldingi safida esa albatta yosh avlod bo'lishi lozim. Bugun O'zbekistonning barcha yoshlariga murojaat qilmoqchiman. Qadrli o'g'il-qizlarim, mamlakatimiz istiqboli, barcha ezgu niyatlarimiz ijobatini biz avvalo sizlarning timsolingizda ko'ramiz. Kelajakda turli sohalarda ulkan yutuq va zafarlarga erishib yurtimizning dunyoga yanada keng tarannum etishingizni istaymiz. Marrani baland oling. Siz buyuk ishlarga qodirsiz. Hamisha o'z kuchingiz, qat'iyat va salohiyatingizga ishoning. Davlatimiz, xalqimiz, prezident sizlarni bu yo'lda doimo qo'llab-quvvatlaydi, har qanday yordamni ayamaydi. Xullas, bizning yoshlarimiz dunyoga keng qarashni o'rganishi, qisinib qimtinmasligi, hech kimdan kam joyi yo'qligini bilishi, masalalar yechimini izlaganda uni O'zbekistondan emas, globusdan, dunyodan izlashi, mahsulot ishlab chiqarmoqchi bo'lsa, uni faqat mahalla, qishloq, shahar, mamlakat kesimida emas, balki qanday qilib dunyoga olib chiqish haqida o'ylashi lozim. Bitta narsani unutmaylik. Ziyo hamisha biz tomondan, sharqdan chiqqan va butun dunyoni yoritgan. Ibn Sino, Al-Xorazmiy, Al-Biruniy, Ulug'beklar aynan bizning zamindan chiqqanini yana eslatishga uyalaman. Bugun ham chiqishi kerak bizdan bunday ulug' aql egalari aslida. Bugungi kunda dunyoning aql markazlari kimlarning qo'lida ekanligini eslaylik. Hammasi kunchiqar tomondan chiqqan odamlar. Amerikalik mashhur biznesmen va axborot texnologiyalari sohasidagi inqilobiy kashfiyotlar muallifi Stiv Jobsning asli ismi Abdullatif Janjoli. Uning o'zi tagi suriyalik. Yoki Microsoft kompaniyasining bosh direktori hindistonlik. Umuman dunyoning high-tech yo'nalishidagi yuqori texnologiyalarga asoslangan manaman degan kompaniyalarga asli hindistonlik bo'lgan aql egalari boshchilik qilishmoqda. Yaqindagina 2 yilgacha Buyuk Britaniyani boshqargan odam ham hindistonlik edi. Yoki Elon Musk ham Amerikada emas, Afrikada tug'ilgan. Afrikadan Amerikaga borib, hozir yer shari atrofini sun'iy yo'ldoshlarga qalashtirib tashlayapti. Bizning O'zbekiston Afrika emas aslida. Aslida o'zbeklar ham dunyoga raqobatbardosh kadrlar bo'la oladi, agarki O'zbekiston yetakchisi aytganidek fikrlash doirasini keng qilsa, qo'rqmasdan dunyoga chiqishni o'ylasa, bilimli bo'lsa, uddaburon bo'lsa. Aynan bilimli, uddaburon tadbirkor bo'laylik, deyapti Shavkat Mirziyoyev. Yana qaytarib aytaman. Biznesmen ko'p bo'lgan mamlakat boy bo'ladi. Boy mamlakatda muammo kam bo'ladi. Ilmli odamlar mamlakatida taraqqiyot sifatli va katta bo'ladi. Odamlar muammolari shaxslarga emas, adolatli sud vositasida hal bo'ladigan jamiyatda ertangi kunga ishonch, investor uchun muhit va yana taraqqiyot bo'ladi. Yangi O'zbekiston aynan shunday bo'lishi kerak deb aniq tasvirlab beryapti davlat boshlig'i. Va yana qaytaraman. Biz o'zini eplaydigan, o'ziga to'q, o'zi uchun turib bera oladigan, o'z aqliga ega bo'lgan jamiyatga aylansakkina yangi O'zbekiston bo'lamiz. Buning uchun hammamizga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.